73 ming nafardan ziyod aholi yashaydigan Mirzobod tumani qo'shni Qozog'iston Respublikasi bilan chegaradosh hisoblanadi. Tuman hududidan xalqaro M34 yo'li o'tgan bo'lib, Mirzobodlik dehqonlar tomonidan yetishtirilgan mahsulotlar dunyoning deyarli barcha mamlakatlariga shu yo'l orqali eksport qilinadi. Mirzobod tumani o'zining shirindan shakar qovuni hamda anorlari bilan yaxshi tanilgan. Boisi bu yerda qovunchilik hamda anorchilikning o'ziga xos maktabi yaratilgan. Hozirgi kunda ushbu mahsulotlarga chet mamlakatlardan ham talab yuqori bo'lmoqda. Xaridorlarga qovunlarni sifatli va tayyor holda yetkazib berish maqsadida tadbirkor Rahmonberdi Salomatov 5 gektar maydonda sovutgich barpo etdi. Qovunlar shu joyning o'zida qadoqlanib, ushbu xonalarda 4-5 gradus temperaturada sovutiladi. Tayyor bo'lgan mahsulotlar esa eksportga yo'naltiriladi. Hozirgi kunda biz Red Pack mas'uliyat cheklangan jamiyati tomonidan barpo etilgan muzlatkichdamiz. Ushbu muzlatkichda mahsulotlar olib kelinadi va eksportga yo'naltirishda muzlatilib, uning harorati joyiga keltiriladi hamda chetga eksport qilinadi. Assalomu alaykum. Hozirgi kunda ushbu muzlatkichda qanday ish jarayonlari kechmoqda? Bizga dehqonlar qovunlarini yetkazib berishadilar. Biz qovunlarni olib, mana shu yerda kerakli sog'likka tushirib, plus 5 gradusga tushirib mahsulotlarni upakovka qilib, keyin Germaniya, Riga, Ukraina, Belarusiyalarga jo'natamiz furolar orqali. Hozirda qancha ishchilar ishlamoqda hozir bu yerda? Bizda hozir 25 ta ishchi o'rni bor. Mahsulotga qarab, agar kunduz kuni ko'proq kelsa, kunduz kuni ko'proq, kechasi ham ikkinchi smena ham ishlayveradi. Yuklarni tayyorlab, sovutib, furolarga ortib jo'natamiz. Har bittasiga 3-4 tadan furolarni joylashtiryapmiz. Bir kunda qancha mahsulot keladi hamda muzlatilib, chetga eksport qilinishga yo'naltirilmoqda? O'rtacha hisobda 20 tonnadan bir xil paytlarda 50 tonnagacha qabul qilib olyapmiz qovunlarni. Mirzobod, Mirzacho'l dehqonlarimizdan qabul qilib olib topshiryapmiz. Ish jarayonlar qanday kechmoqda hozirgi kunda? Mana qovunlarni qadoqlash bo'yicha bizni tanishtirsangiz. Bu xonada masalan ayollar bizga korobkalarni upakovka qilib tayyorlab beradilar. Mana bu bizni priyomni xonalarimiz, ikki tomondan qovunlar keladi dehqonlardan. Bizni ishchilarimiz korobkalarga qadoqlab, mana o'zimizning ruhlilarda ichkariga olib kirib, sovutish xonalariga olib kirib sovutiladi. Kelajakda yana qanday rejalar bor bu muzlatkichda yanada kengaytirish imkoniyatiga egamisiz? Kelajakda buni biz sovutgich deydigan bo'lsak, yonidan biz muzlatkich ham qurish boshlaymiz. Har tashqarida chiqsangizlar ko'rasizlar, tayyorlangan, yana yillarga xudo xohlasa bitiramiz. Asosiy daromad manbai qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish va qayta ishlab chiqarishdan iborat. Bugungi kunga kelib hududda yetishtirilgan paxta mahsulotlarini tumanning o'zida qayta ipkalava qilib ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Guliston Gold Yarn mas'uliyat cheklangan jamiyati bo'sh turgan binoni 28.5 milliard so'mga qayta modernizatsiya qilish evaziga yiliga 3.5 million AQSh dollariga teng tayyor mahsulotni eksport qilmoqda. Albatta, bu kabi loyihalarning ishga tushishi natijasida fuqarolarning bandligi ta'minlanib, aholining turmush farovonligi yanada bugün
bugünkü künge kelip, güzel bir maskenge aylanı bulgurdu. Tumanın hakikat mahallasida Farg'onalik quruvchilar tomonidan barpo etilayotgan mahalla guzari ham hududga o'zgacha tarovat bag'ishlamoqda. Ushbu maskan yoshi ulug' otaxonlar uchun hordiq chiqaradigan so'lim go'shaga aylanmoqda. Mahalla guzarining ayvon qismi O'zbekiston xalq ustasi Muhammadali Yunusov homiyligi asosida bunyod etilgan bo'lib, qurilish ishlariga 200 million so'm mablag' sarflandi. Ayvon 16 nafar vodiylik usta duradgorlarning mehnati bilan shogirdlarimiz bilan ham shogird tayyorlab boryapmiz, ham ishchi o'rin yaratib ham boryapmiz. Mana shu shogirdlar bilan birgalikda mana shu Sirdaryo viloyat Mirzobod tumaniga bir chiroyli ish qilaylik deb mana shu yerga qatnashib, shu mirzobodliklarga shuni topshirmoqchimiz. Niyatimiz shuki, biz farg'onaliklar, ustalar, naqosh ustalar mana shu qilgan binolarimiz doim yaxshilikka, O'zbekiston kelajagiga, O'zbekistonda buyukligiga, O'zbekiston xalqiga to dunyo mana shu dunyo turguncha xizmat qiladigan bir koshonalardan bo'lishini istab qolamiz. Darhaqiqat, sharqona bezaklar bilan nafis qilib ishlangan ushbu inshoot tuman ko'rkiga o'zgacha husn bag'ishlab turibdi. Albatta, bularning barchasi mirzobodliklarning farovon hayot kechirishi, bugunidan rozi, ertangi kunidan minnatdor bo'lib yashashi uchun xizmat qiladi. Ushbu mahallada 3000 nafarga yaqin aholi yashaydi. Hududlarda tezkorlik bilan olib borilgan qurilish ta'mirlash ishlari natijasida bugun hudud aholisi uchun mo'jazgina shaharcha barpo etildi. Hozirgi kunda ta'mirlash ishlari oxiriga yetkazilib, aholi shinam xonadonlarga ko'tarinki kayfiyatda kirib kelmoqda. Hozirda sharoitlarimiz juda yaxshi. Avval bunday sharoitlar bo'lmagandi. Kelin bo'lib tushganimizda ham, boshqa bo'lganda ham uy joylarni ko'rib juda ham xursand bo'lib, ichimizda sig'inib ketyapmiz. Suvlar chiqadi. Suv. Gazlar keldi. Davlatimizga rahmat, tashakkurlar bildiramiz. Qancha gapirsak, shuncha kam. Bizga berilgan narsalardan xursandmiz. Bizga bitta texnikalar, xaldini, kir mashinasi berildi. Teplitsalar qilib berildi, tovuqlar berildi, mol, qo'ylar berildi. Bundan biz oilada 6 kishimiz, men, xo'jayinim, oyimlar, qaynsinglarim, farzandlarim bilan mana qurilib berilayotgan issiqxonalardan xudo xolosa biz shundan foydalanib, qo'limizdan kelgancha mehnat qilib, shu narsa ekib daromad olishga harakat qilamiz. Tumanning Nabahor mahallasida ham ishlar qizg'in. Hududda barpo etilayotgan 9 ta 5 qavatli uylar qat ko'tarib, mahalla bugungi kunga kelib tanib bo'lmas darajada o'zgarmoqda. Ishda siyrat va surat yuqori, marra baland olingan. Maqsad bitta: aholiga munosib turmush sharoitini yaratish.